Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz vatandoshlar, aziz do'stlar. Sizlar bilan bag'oyatda xursandman ko'rishib turganimizdan. Mana ko'rib turganingizdek, yana Roma Diyet elektron sholg'i asbobi. Bu galgi mehmonimiz bu yerga kela olmadilar. Rossiya davlatida Moskva shahrida yashovchi o'tkazakamizga inshaalloh xudo xolisa bu instrumentni, bu asbobni dastlabki qilib beramiz. O'tkir aka, akajon yaxshi kunlik ishlating aka, xudo xolisa. Bugun yo erta inshaalloh xudo xolisa dastlabki qilib beraman, harakat qilamiz. Damadedova aeroportida kutib olsangiz, xudo xolisa inshaalloh samolyotda yetib boradi. Akajon o'tkir aka, yaxshi kunlarga ishlating aka. Programmani buni ochib, Roland Yayetini ochib, hozir ustanovka qilib beraman. Ve hazır ki 2022 yılı Navorod en ahirgi setini programmasını qilib beraman. Bemalol mazza qilib, xudo xolisa, sharaf akajon, o'tkir aka salomat bo'ling, xudo xolisa, bu instrumentda sanoman qo'lingizga ovolasiz, xudo xolisa, akajon. Aeroportdamiz. Roland Yayetdi. Ko'rib turganingiz mana. Roland Yayetdini Rossiya davlatida yashovchi o'tkir akamizga Moskva shahrida yashovchi o'tkir akamizga jo'natamiz. Xudo xolisa inshaalloh mana. Damadedova aeroportida o'tkir akam kutib olsalar. Odam ko'p mana. Qanaqa gaplarsizlar? Aeroportdamiz. Salomat bo'linglar.